Eng ko'p savol eshik narxi qancha degan savol bo'libdi. Sentyabr oyida Akbarich kompaniyasida eshiklar narxi qancha? Hozir birma-bir ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana shu eshikdan boshlaymiz do'stlar. Demak, mana bu yerda yozilgan 268-modeldagi eshik. Xo'p, neoklassika uslubidagi MDF dan tayyorlangan eshigimiz. Bu eshiklarni yuvinish xonalari uchun, hojatxonalar uchun bemalol foydalanish mumkin. Bu eshigimizning narxi esa demak $380 tashkil etadi. MDF qalinligi 12 mm ni tashkil etadi. Keyingi eshigimiz demak 270-modeldagi eshigimiz $500 narxi do'stlar. Uning o'rta qismi oynali va demak siz tushunishingiz mumkinki, bu eshiklarni oshxona yoki mehmonxonalar uchun o'rnatishga olishingiz mumkin. MDF qalinligi esa 10 mm ni tashkil etadi. Uchinchi eshigimiz, demak e'tibor berasiz, bunda biroz bezaklar ko'proq, vitraj uslubidan foydalanilgan o'rta qismida. Kimgadir agar bezagi ko'proq bo'lgan hashamatli eshiklar yoqadigan bo'lsa, tanlov mana bunday. Agar kimgadir klassik uslubdagi mana bunday zina ko'rinishdagi eshiklar yoqadigan bo'lsa, marhamat, bemalol buni tanlashingiz mumkin. Narx $500, bunda esa demak narximiz 226-modeldagi eshigimizning narxi $700 ni tashkil etadi. Davom etamiz, ketdik. Navbatdagi eshigimiz 249-modeldagi eshik $720 do'stlar narxi. Nima uchun desangiz, demak, birinchi asosiy jihati bu Amerika yong'oq daraxtidan tayyorlangan shpondan ishlab chiqilgan eshik hisoblanadi. Qolaversa o'rta qismiga e'tibor berasiz, moldingdan alohida tarzda bezak berib chiqilgan va bu eshigimiz eng ko'p sotilgan eshiklardan biri hisoblanadi. $720. Navbatdagi eshigimiz demak 246-modeldagi eshik. Agar istasangiz oshxona va mehmonxonalar uchun bemalol o'rnatishingiz mumkin. Neoklassika uslubidagi bu eshiklar o'rta qismida akrildan foydalanilgan do'stlar. Mana shu akrilni o'zi 1 kvadrat metri $100 ni tashkil etadi. Shuning uchun ham eshigimizning umumiy narxi $1000. Navbatdagi bahaybat eshigimizning narxi esa $5000 do'stlar. Nima uchun desangiz, demak eshikning kattaligi o'zi narxining yuqori ekanligini aytib turibdi. Qolaversa bu yerda alohida dekorativ bezaklar va mana bu yerda qo'l mehnat asosida berilgan tilla ranglar ham bor. Shuning uchun ham narxi biroz yuqori bo'lishi mumkin. Endi uzunligi va eniga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 280 ga 3 metrni tashkil etadi. Birgina mana shu tutqichning o'zi esa $250 turadi do'stlar. Shuning uchun ham uning narxi $5000. Keladigan mehmonlaringizni quchoq ochib kutib oladigan mana bunaqa mehmonxona eshiklariga nima deysiz do'stlar? Demak, 212-modeldagi neoklassika uslubidagi bu eshigimizning narxi $1200 ni tashkil etadi. Endi buni ichiga nimalar kiradi deydigan bo'lsak, e'tibor qaratasiz, buni o'rta qismida mana bunday akril bezaklardan foydalanilgan. Shuning uchun ham narxi biroz yuqori. Qolaversa, eni 170, balandligi esa 270 sm ni tashkil etadi. Eshik rangiga bitta e'tibor qaratasiz. Eshik rangi oq emas, shampan rangi deyiladi, aynan soha nuqtai nazardan. Qolaversa, mana bu oynaga e'tibor bering. Bir tomoni ko'k rangda, boshqa tomoni, ya'ni qarama-qarshi tomoni esa tilla rangda ko'rinadi. Navbatdagi eshigimiz 130-modeldagi klassika uslubidagi eshik. Yasin daraxtidan tayyorlangan materiali va bu eshigimizning narxi $1100 hisoblanadi do'stlar. Balandligi va eniga e'tibor qaratasiz, 1,5 tabaqali mehmonxonalar uchun tayyorlangan eshik hisoblanadi. Demak, bu eshigimizning eni 130 cm bo'ladigan bo'lsa, eshikning ochiladigan qismi esa 210 cm ni, umumiy balandligi esa 270 cm ni tashkil etadi. Qaymoq rangli eshik, agar didingizga ma'qul keladigan bo'lsa, tanlov qilishingiz mumkin. Xo'p, davom etamiz. Keyingi oppoq eshik. Kimgadir mana shunday rangdagi eshiklar yoqadi. Shaxsan menga ham. Demak, e'tibor qaratamiz. Bu 043-modeldagi eshigimiz $480 narx belgilangan. Bu ham eng ko'p sotuvdagi eshiklardan biri hisoblanadi. Eshiklarning elementiga qora rang alohida berib chiqilgan. Bu neoklassika uslubidagi eshik hisoblanadi. Bu eshigimizning materialiga to'liq MDF dan foydalanilgan do'stlar. Davom etamiz. Navbatdagi eshigimiz 044-modeldagi eshigimizning narxi $680 ni tashkil etadi. Bu eshigimizda yasin shpon daraxtidan foydalanilgan, shuning uchun narxi biroz farq qiladi. Ya'ni aytganimizdek $680 ni tashkil etadi. Neoklassika uslubidagi eshik ma'qul kelsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.
Bunaqa eshiklar ham kimgadir yoqadi. 196-modeldagi demak eshigimizning narxi $600 tashkil etadi. E'tibor qaratasiz. Agar didingizga ma'qul keladigan bo'lsa, tanlov qilishingiz mumkin. Demak, klassika uslubidagi bu eshigimiz Amerika orex shponidan foydalangan holatda tayyorlanilgan. Endi mana bu yerda juda boshqacha eshiklarimiz bor do'stlar. Demak, 272-modeldagi Invisible kategoriyasiga kiruvchi bu eshigimiz, demak, narxi $1230 tashkil etadi. Do'stlar, oldi qismida yasin shpondan foydalangan, orqa qismida esa venga shpondan tayyorlangan material mavjud. Yon tomonlarida esa alyumin profildan foydalangan va uning qalinligi 42 mm ni tashkil etadi. Agar balandligiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, uning balandligi patologgacha bo'lgan holatda tayyorlab beriladi. Invisible kategoriyasiga kiruvchi navbatdagi eshikka e'tiboringizni qaratasiz do'stlar. Demak, bu eshigimizning narxi $1240 va bu eshik pat pokraska eshik hisoblanadi. Ya'ni biz sizga yetkazib beramiz va uyingizning interyeridan kelib chiqqan holatda bu eshikka bemalol bo'yoq va rang berishingiz mumkin. Demak, eshigimizning eniga e'tibor qaratamiz. 90 cm ni tashkil etadi, balandligi esa 260 cm ni tashkil etadi. Yon qismlardagi profillarning qalinligi esa 55 mm. Keyingi 234-modeldagi Invisible kategoriyasiga kiruvchi eshikka e'tiboringizni qaratasiz. Demak, bu eshigimizning narxi $500 bo'ladi do'stlar va agar kimgadir mana shunday o'yma shakldagi eshiklar yoqadigan bo'lsa, bu tanlovni amalga oshirishingiz mumkin. MDFdan tayyorlangan eshik e'tiboringizga havola etamiz. Narxi o'sha aytganimizdek $500. 3 metrlik va hech qanday bezaklari bo'lmagan eshiklarni yaxshi ko'radigan mijozlarimiz uchun mana shunday eshiklarimiz ham bor. Tanlov qilishingiz mumkin. Demak, bu eshigimiz siz uchun yasin shpondan tayyorlangan va bu eshigimizning narxi $620 siz uchun tayyorlab beriladi do'stlar. Bu eshigimizga ham e'tibor qaratasiz do'stlar. Uyingizning interyeridan kelib chiqqan holatda tanlov qilishingiz mumkin. Patolog hisoblanadi va bu eshigimiz ham Invisible kategoriyasiga kiruvchi eshik hisoblanadi. Narxi $670 ni tashkil etadi. Agar tanlov qiladigan bo'lsangiz, bemalol mana bu o'rta qismlarda ham akrildan bezaklar berib chiqilgan. Marhamat. Kompaniyamizdagi deyarli sentyabr oyida amal qiladigan barcha eshiklarning narxlarini siz uchun aytib o'tdik do'stlar. Qaysi eshik va qaysi narx siz uchun ma'qul kelgan bo'lsa, izohlar qismida bemalol fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Biz sizga mukammal taklif beramiz. Biz siz istagan o'lchamda, siz istagan dizaynda va siz istagan mukammallikda eshiklarni tayyorlab beramiz. Milliy brend Akbar Rich, ko'ngil tinch.